Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi murojaatimiz va savolimiz Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining mas'ullariga bo'ladi. Xabaringiz bor, oxirgi paytlarda yo'l patrul xizmati xodimlari ayrim yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan haydovchi to'xtatilganda o'zaro muloqotni o'zining shaxsiy telefoniga, ya'ni telefon apparatiga siyomka qilish video tasvirga olish holatlari juda ham ko'p uchramoqda. Aka, mana kamera. Aka, bodi kamera ishlayaptimi o'zi? Bo'ldi, ishlay turgan bo'lsa nima u telefoningizni olib? A, telefoningizni olib nima ishlatyapsiz? Bodi kamerani sizga mana shu yozish uchun berilgani sizga. Telefoningizni bermagansizki, yozib oling. Shunaqa joyi bormi mumkin emas. Xo'p, qonunda shu narsa bormi mana kameraga olishga? Siz ayting, taqiqlangan joyi. Qonunda aka, sizga mana berib qo'yildi. Aka, sizga mana berib qo'yildi. E'tiroz qildingiz. Sizga e'tiroz qildingizmi? Davlat reyestridan o'tganmi? O'tgan aka. Aka, haqqingiz bormi shunaqa olishga? Raqamini ham ko'rsatib bering. Aka, haqqingiz bormi shu kameraga olishga? Bo'ldi, haqqingiz bo'lsa aka. Ayrim qarorlarda xizmatni, xizmat vazifasini mobil video kameradan foydalangan holda oshkora olib borish kerakligi belgilab o'tilgan. Ya'ni body kameradan foydalangan holda oshkora olib borishi kerak bo'ladi GAI xodimi. Lekin body kamerasi bo'lishiga qaramasdan ayrim GAI xodimlarimiz o'zining shaxsiy telefoniga haydovchi bilan bo'lgan muloqotni siyomka qilish hollari tobora ko'payib bormoqda. Vazirlar Mahkamasining 975-sonli qarorining 14-bandida ruxsat etilmagan, sertifikatga ega bo'lmagan, sertifikatni amal qilish muddati tugagan yoki belgilangan tartibda ichki ishlar organlari hisobida mavjud bo'lmagan maxsus moslamalardan foydalanmaslik belgilab o'tilgan. Demak, savol va murojaat shuki, ruxsat etilmagan deyilganda o'zining shaxsiy telefonidan haydovchini GAI xodimi siyomka qilishga haqqi bormi yoki yo'qmi? Agar ha deydigan bo'lsa, ruxsat etilmagan sertifikatga ega bo'lmagan, sertifikatni amal qilish muddati tugagan yoki belgilangan tartibda ichki ishlar organi hisobida mavjud bo'lmagan maxsus moslamalardan foydalanmaslik deyilganda nima kiradi? Sotuviy apparat, shaxsiy apparat kiradimi GAI xodimini yoki yo'qmi? Shu narsaga oydinlik kirib berishlarini so'raymiz. Keyinchalik GAI xodimi va yo'l harakati qatnashchisi, ya'ni haydovchi o'rtasida hech qanaqa tafovut bo'lmasligi uchun bu narsa qonunchilikda mumkin bo'lsa, agar sotuviy telefoniga o'zining shaxsiy telefonida GAI xodimi haydovchi bilan muloqotni siyomka qilish haqqi bo'lsa, unda body kamerani nima keragi bor degan savol ham tug'iladi bo'ldi. Agar mumkin bo'lmasa, demak bu tushunarli. Agar mumkin bo'ladigan bo'lsa, demak qaysi qonunlarga asosan mumkin? Shu narsaga Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi mas'ullaridan so'rab qolamiz. Oydinlik kirib berishlarini so'raymiz.